Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ Sizge çürülgen nesege ve sizden aldığın çürülgen nesege işenediler. Yani işenedigen kişiler. Muttakinlerin sıfatı bu. Dördüncü ve beşinci sıfatı. Dördüncüsü Peygamberimiz Aleyhisselam'a çürülgen neselere işenediler. Beşincisi ise Muhammed Aleyhisselam'dan aldığın çürülgen nesege hem iman getirediler. Tafsirde aytilindi, Kur'an deyildi yu. Peki men başlattım, bu tafsirler hammasi bir izohdur. Yaqinlashtirilgan ma'nodir. Shunday olmaylik. Bu yerda payg'ambarimizga tushirilgan narsadan maqsad Qur'on ekan. Faqatgina Qur'on ekan demaylik. Ba'zida shunday tushunganligi uchun hadislarni aytadiki, faqatgina payg'ambarimizga aloqasi bo'lgan narsalar xolos. Ya'ni Alloh tarafidan kelmagan deydi. Vaholanki bima unzila ilayka ya hadis ham keladi. Qur'on va hadis ham keladi. Najm surasida Alloh taolo va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad alayhisalom o'zini havosidan gapirmaydi. U kishini gapirib turgan narsasi vahiy qilinib turgan vahidir. Ya'ni butun gapirib turgan gapini Alloh subhanahu va taolo vahiy deydi. Lekin to'g'ri ba'zi bir gaplar bor. U mustasno bo'lgan, u juda oz bo'lgan bir qismigi vahiyga aloqasi yo'q, lekin shariatga aloqasi bo'lgan har bitta gaplari vahiydir. Sunnatlar, hadislar vahiydir. Ya'ni usul kitoblarda o'qiyapsizlar, vahiy ikki qismga bo'linadi. Al-vahyul jali, ochiq vahiy bu Qur'ondir. Al-vahyul xofi bu sunnatdir. Maxfiy bo'lgan vahiy. Ikkalasi ham kirib ketadi. Demak, senga nozil qilingan narsaga ishonadigan kishilar deganda Qur'onga va hadisga ishonadigan kishilar degani. Shu bilan mana hadisni inkor qilganlar mana shu oyatlar mardud bo'lyapti. Ba'zi kishilar hozir hadisni inkor qilishyapti. Faqat Qur'onga amal qilamiz, hadisga ishonmaymiz. Hadis payg'ambarni ixtiyor qilgan narsalar, u ham bir inson edi. Biz ham ixtiyor qilgan narsamizni qila olamiz deganlar mardud bo'lyapti. Va ular qani mana shu tafsirlarni noto'g'ri tushunishyapti. Bu yerda Qur'on dedi-ku, noto'g'ri tushunishyapti. Mana Imom Suyuti tafsirlarda Qur'on deganlar. Demak, Qur'onga iymon keltirsak bas, hadisga iymon keltirishlik qayta aytilimdi degan shart deb. Hech qanday ahamiyati yo'q. Xolasay qilamiz, xolasay qilmaymiz deganlar mardud bo'lyapti. Biz aytamizki, agar faqatgina Qur'on bo'lsa, yuqorida zotan zalikal kitobu deb Alloh taolo aytdi, "Vallazina yu'minuna" bil kitabi deb ko'radi yoki bi kitabiga deb ko'radi. Kitobga yoki seni kitobingga deradi, lekin bima unziladi ma'ni keltiryapti, ya'ni mavsula keltiryaptiki, ma'nosini kengaytiryapti buni. Va qarang, Alloh taolo shu yerda payg'ambarimizga iltifot qilyapti. Bima unzila ilayka deyapti. Senga tushirilgan narsaga deyapti. Bu ilmlarni Muhammad alayhisalomga qanchalik bog'liq ekanligini. Bu bo'lsa ham gapni boshida Qur'on boshida, ya'ni payg'ambarimizga hech qanday xitob yo'q edi. Birdaniga Alloh taolo bima unzila ilayka deyapti. Ey Muhammad, senga tushirilgan narsaga ishonadigan kishilardir ular, muttaqinlar. 5-chi sifatlari sendan oldingi tushirilgan narsaga deyarli bütün payg'ambarlarga tushirilgan kitoblar va hadislar hammasi kirib ketaveradi. Imom Suyuti bu yerda yana ba'zisini aytdilar, Tavrot, Injil va boshqalar dedi. Lekin aslida o'tgan payg'ambarlarning sunnatlari ham kiradi. Biz hammasiga iymon keltiramiz. Va bil axiratihim yuqinun va ular oxiratga aniq ishonuvchilardir. Yaqinan ishonuvchilardir. Bu 6-chi sifatlari bo'ldi. Mana 4-chi oyatda ham 3-chi oyatga o'xshab 3-chi jumlada muqaddam muahhar qilindi. Ya'ni hum yuqinuna bil axirati deyishlik kerak edi. Ular oxiratga aniq ishonadilar deyishlik kerak edi, lekin va bil axirati deb oxiratni avval keltiryapti. Ma'muni muqaddam qildi. Bu hasr uchundir. Bu doim nahv kitoblarda o'qiyapsizlar. Muahhar bo'lishlik kelgan bo'lgan narsani muqaddam qilishlik hasrni ifoda qiladi, chegaralashlikni.
Ya'ni oxiratga gina aniq ishonadilar degan ma'no kelib chiqadi. Oxiratdan maqsad albatta bu dunyo bitgandan keyingi hayotdir. Dunyo hayoti bitgandan keyingi hayot va haqiqiy hayotdir. Shu hayotga aniq ishonadilar deyapti Alloh taolo. Bu ham mana g'aybiy masalalar bo'lgani uchun aniq ishonishlik kerak. Kimki ishonmasa yoki shak qilsa, shubha qilsa iymondan mahrum bo'ladi, hech qachon muttaqin bo'lmaydi. Kengroq tafsiriga kelsak, Qur'on va hadisga iymon keltirishlik, ishonishlik, uni tasdiq qilishlikni, iqror qilishlikni, e'tirof qilishlikni, bo'ysunishlikni taqozo qiladi. Qur'on va hadisga iymon keltirganmiz, ishonamiz desak, u amal qilmasak, bu soxtakorlikdir. Amal qilishligimiz kerak. Va o'zimizdan oldingi narsalarga, Tavrot, Injilga, Zabur va boshqa kitoblarga yo, payg'ambarlarning so'zlariga ham iymon keltirishimiz shart. Vojib. Kimki o'tgan payg'ambarlardan birortasiga hurmatsizlik qilsa, kitobiga hurmatsizlik qilsa kofir bo'ladi. Qarang, Qur'on o'zining boshidagi sahifalarida butun insoniyatga e'lon qilyaptiki, Qur'on o'tgan butun kitoblarga o'zining hurmatini ko'rsatyapti. Butun payg'ambarlar va ularning kitobini himoya qilyapti. Butun payg'ambarlar ularning kitoblari va sunnatlariga ishonishlikni najot topuvchilarning muttaqinlarning sifati deyapti. Allohni yaxshi ko'radigan sifatlari deyapti. Qarin boshidan e'lon qilyapti mana. Aslida dunyodagi hamma kofirlar Qur'onni o'qigandan keyin qarin boshidayoq munosabatni ko'rib, Qur'onning qadr qiymatini bilishlari kerak edi. Lekin ularning kazzob dajjal mullalari fikratini buzib qo'yganligi uchun Qur'on o'qiganda doim dushman nazaridan qarab istifoda qilisha olmayapti. Bu yerda bizni ichki bir masalamiz kelib chiqadiki, mutaassiblikning botilligi, ta'assub qilishlikning noto'g'ri ekanligi. Men hanafiyman, sen shofiysan, sen hambali bo'l, sen moliki bo'l deb bo'linib, sen mujohid, sen tablig'i, sen u, sen bu bo'lib bo'linib ta'assub qilishlik va bir-birimizdan bu masalada ixtilof qilib muxolifat qilishlikni botilligi ham kelib chiqadi bu yerdan. Qanday qilib deysizmi? Muhammad alayhisalomga iymon keltirishlik farz va o'tgan payg'ambarlarga tushirilgan narsalarga iymon keltirishlik ham farz. Tavrot, Injil, Zabur deylik. Bizni Qur'ondan farqli bo'lgan bir kitob. Va Qur'onning bayon qiladigan shariatidan boshqa bir shariatni bayon qiladigan kitoblar. Qarang, shariati boshqa va payg'ambari boshqa bo'lgan kitoblarga iymon keltirishimiz farz ekan. Ularga e'tiroz qilishligimiz, dushmanlik qilishligimiz harom ekan. Hatto kufr ekan. Modomiki biz payg'ambari va shariati boshqa bo'lgan kitoblarga iymon keltirishimiz farz bo'lsa, ularga muxolifat qilishimiz harom bo'lsa, nima uchun endi shariati va payg'ambari bir bo'lgan masalalarda birlasholmaymiz? Xo'sh, masalan, Hanafiylar, Shofiylar, Molikiylar, Hanbaliylar ismda farqli insonlar, lekin ularning shariati boshqa-boshqami? Yo'q. Payg'ambari boshqa-boshqami? Yo'q. Kitobi Qur'on boshqami? Yo'q. Kitobi bir, payg'ambari bir, shariati bir. Faqat bular o'sha ayni yerdan suv ichgan ustozlar. Xolos. Ayni yerdan istifoda qilgan, ayni bir manbadan, ayni bir kondan, ayni bir bog'dan istifoda qilgan ustozlar xolos. Hammasining marjisi bitta. Nima uchun endi biz bir-birimizga adovat qilishimiz kerak? Qarang, biz tarixda o'tgan butun mu'minlarga hurmatimizni ko'rsatyapmiz. Hammasini yaxshi ko'ramiz. Biz agar bu fikrda bo'ladigan bo'lsak, Hanafi, Shofiy deb bir-birimizga dushman bo'ladigan bo'lsak, bunda o'tgan ummatlardan hech qachon kelisha olmaymiz. Qarang, mutaassiblik shu darajada bir johillikdir. Uchinchi sifat bunchalik ta'kid bilan zikr qilindi, oxiratga aniq ishonadilar deb. Hozirgi vaqtda insonlar, musulmonlar nima uchun diniy masalalarda zaiflik qilishyapti? Mana shu sifat zaif bo'lganligi uchun. Oxiratga bo'lgan iymoni zaif bo'lganligi uchun shu holatga tushyapti. Chunki jannatdagi ne'matlarga aniq ishongan odam hech qachon dunyoviy ba'zi masalalar emas, dunyoni hammasini evaziga jannatdan bo'lgan bir ne'matni ketishiga rozi bo'lmaydi.
Lekin cennet meselelerine imanı zayıf bo'lganligi uchun, yaqini zayıf bo'lganligi uchun, arzimagan bu dunyoning sababidan cennette hammasini tark qilyapti. Cehennemge aniq ishongan inson, cehennem to'g'risida mükemmel, yaqini imanı bo'lgan inson, hiç qachon dunyoviy ozgina foydani deb, cehennemni sotib olmaydi. Cehennemge rozi bo'lmaydi. Yoki dunyodagi ozgina bir imtihon, kofirlarning zulmini deb, cehennemge razı bo'lmaydi. Aytadi ki cehennemde azabı nihayette yomon deydi. Demek adam öldürüşlik, küfür, şirk, bidiyat, hurafat, başkanın hakkını işlik, yalgan gapirishlik, iftira, tuhmat, g'ibat, bular hammasi qaytdan kelib chiqyapti, oxiratga bo'lgan iymonni zaifligidan bo'lyapti. Shuning uchun Alloh taolo muttaqinlarning 6-chi sifatida va bil axiratihum yuqinun deyapti. Va oxiratgagina ular aniq ishonadilar deyapti.